مشو قدوغدو لغا ازدار رسول الله صلى الله عليه وسلم زمان لرغا بر حكايات بوغان رسول الله صلى الله عليه وسلم وفات قيال لردن كي ينم بر حكايات بوغان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي السلام عشب الله قندي سياق شمسلر قطة وسلين امان بويلة صاغ بويلة. هاي السلام عشب الله عوزة ترغن جوائمز مسجد قبا. بمكي فيديومز هاي السلام عشب الله بو جوي دمس مسجد قبا دمس مسجد قبا نو فيديو قيامز وكي مسجد قبا نو عالدقى ينم بر باغ بار ونين فيديو قيامز. لكن بمكي فيديومز هاي السلام عشب الله مسجد قبا نو عالدقى بر قدوغ بار عشي قدوغ ده فيديو قلم كري الازلر برنجي videomuzu başladık. Qayla azizlar, hozir turgan joyim Masjid Qubo, mana Masjid Qubo. Bu masjidni video qilganmiz. Bu keyin Masjid Quboni oldiga bu bog' bor. Buni bog'da ham sizlarga video qilgandim. Lekin bugungi videomiz azizlar, shabillar, ya'ni bugungi tarixiy videomiz azizlar, mana u joy bo'ladi. Mana u quduq. Bu quduqda ota azizlar بئر أريس ديلاد قدوغ أريس أو بئر خاتم ديلاد قدوغ خاتم ديگانه خاتم ديگانه أزيق ديگانه ازدار إيشن بو قدوغ دوت بئر الخاتم ديلاد يعني أزيق بئر ديلاد ميشن بو اسمغا قويلغان ما شو قدوغ دوال ديگا ازدار رسول الله صلى الله عليه وسلم زمان لرغا بر حكايات بوغان رسول الله صلى الله عليه وسلم وفات قيال لردن كي ينم بر حكايات بوغان ازدار بر انچه سلرغا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت لرغا بو قدوغ دوال ديگا نما حكايات بوغان سلرغا بر انچه ده بري. Birinchi azizlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarga bu joyga nima hikoyat bo'lganini sizlarga aytib beray. Chunki bu joyga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlariga bir bashorat bo'lgan. U keyin bu joyga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qilganlardan keyin bu joyga bir mo'jiza bo'lgan. Azizlar, bu hikoyani to oxirgacha tarkiz qilib ko'ringlar. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlardan keyin nima hikoyat bo'lganini tushunib olasizlar. Bir ajoyib narsa bo'lgan azizlar. Ash'ari roziyallohu anhu qissa qilib beradilar, aytadilarki, bir kun man niyat qildimki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bugun shu bugun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayerga borsalar, nima qilsalar oldilariga yuraman deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oqtarib chiqqanlar. Oqtarib chiqsalar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu quduqni oldiga borgan ekanlar. Ko'rsalar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu quduqni oldidalar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga kelib salom berganlar. Bu keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rganlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu quduqni oldiga o'tirib, oyoqlar larni ochib shu quduqni oldiga o'tirgan ekanlar. U keyin azizlar bu quduqni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rosa yaxshi ko'rar ekanlar. Bu quduqni suvini olib doimman ichib yurar ekanlar. Ya'ni bu quduqni suvi shirin ekan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu quduqni rosa yaxshi ko'rar ekanlar. Shu quduqni oldiga o'tirgan vaqtlarga Abu Musa al-Ash'ari roziyallohu anhu niyat qilarlarki, aytarlarki, la akunanna bawabati Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bawobalari bo'laman. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hirosat qilaman. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga hech kimni qo'ymaymanki, yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning izlari bo'lmasa. Qanday desalar, chunki ashu quduqni atrofi bekigan, darvozasi bor ekan bu quduqda. Qarab o'tirgan ekanlar Abu Musa al-Ash'ari yozilar. Abu Musa al-Ash'ari yozilar shitta qarab turgan bo'lalar, qancha vaqtdan keyin darvoza tarqatiladi. Abu Musa al-Ash'ari yozilar so'raydilar, "Sen kimsan?" "Abu Bakrman" dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu endi kirayotgan vaqtlarga Abu Musa al-Ash'ari yozilar aytalarki, "Qarab turgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rab kelay." Abu Musa al-Ash'ari yozilar borib so'raydilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'raydilar, "Kim?" aytalarki, "Abu Bakr Siddiq" aytalarki, "Fa adhinhum va bashshirhu bil janna" dedilar. Ya'ni aytkin, kirsin va aytkinki, senga jannat bashorat bo'ldi. Subhanalloh azizlar. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu kirib aytadilarki, "Kiring." U keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Sizga jannat bashorat bo'ldi." Siddiq radhiyallohu anhu kirib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni rost qo'llarga o'tirib, qanday ki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'tirgan bo'lsalar, quduqni oldiga rost qo'llarga kelib, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirib o'tiradilar. U keyin qancha vaqtdan keyin yana darvoza tarqatiladi. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu so'raydilar, "Kimsan?" aytadilarki, "Umarman." aytadilarki, "Qarab turgin, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'ray." Yana ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'raydilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Kirsin." U keyin aytkinki, "Sizga jannat bashorat bo'ldi." Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu kirib aytadilarki, "Kiring." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, ya bashorat bo'ldi. U keyin Umar bin Xattob radhiyallohu anhu kirib, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qanday rost qo'lga o'tirgan bo'lsalar, Umar bin Xattob radhiyallohu anhu kelib, shunday chap qo'llarga kelib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga o'tiradilar. U keyin qancha vaqtdan keyin darvoza yana tarqatiladi. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu so'raydilar, "Kimsan?" "Usmon bin Affonman." Aytadilarki, "To'xtagin." Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'ray. Borib so'raydilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Atkin, kirsin va bashshirhu bil janna." Jannatni bashoratini bergin.
aytkinki sani zamoningga bir fitna bo'ladi. Keyin kelib, ularga kirin, sizga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jannatni bashoratini berdilar. Bu keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sizning zamoningizga bir fitna bo'ladi. Shu fitna kalimani azizlar tilingizga tursin. Chunki videoni oxirigacha ko'rsalang, tushunib olasizlar. U keyin Azmar radhiyallohu anhu kirarlar. Ko'rarlarki, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ros qo'llarga turibdilar, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu chap qo'llarga turibdilar, kelib quduqni oldiniga, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldinlarga o'tiradilar. Shu joyga azizlar, shu 3 xalifani, ya'ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu, Azmar radhiyallohu anhu ni bashoratlari, jannatni bashoratlari shu joyga bo'lgan azizlar. Shu joyga azizlar, shu 3 sahobalarga Rasululloh jannatni bashoratini shu quduqda oldiga berganlar. Shu hikoyat shu quduqda oldiga bo'lgan azizlar. Ko'ringlar endi bu hikoyatdan keyin nima narsa. Endi kelaylik bu quduqda otini nima uchun Bi'rul Xatam deb qo'ygan? Au quduq uzik quduq deb qo'yishgan. Ya'ni xatam degani uzik degani. Birinchidan sizlarga bu uzikni ba'zi ma'lumotlarni sizlarga berib qo'yay. Bu uzik Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uziklari. Bu uzikka Muhammad Rasul Alloh yozib. Bu uzikni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qachoniki bittaga yozib yubormoqchi bo'lsalar, yo risala yubormoqchi bo'lsalar, shu uzikni muhr qilib, ya'ni muhrday ishlatardilar. Qachoniki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir amrlari bo'lsa, shu uzikni alamasi bo'lish kerak edi. Ya'ni shu uzikni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam muhr uchun ishlatardilar. U keyin bu uzikni kimiki olsa, ya'ni xilofatni olgan bo'ladi. Ya'ni kimiki bu uzikni kiygan bo'lsa, amiral mu'minin bo'ladi. Ya'ni xilofatni, ya'ni sulton desalar ham bo'ladi. Kimiki Artug'ul ko'rgan bo'lsa, biladi bu narsani. Artug'ulni rosa zo'r tashigan ekan. Kim ko'rgan bo'lsa pastga yozib qo'yinglar. Fosil. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kelar. Ya'ni kimki shu uzikni olsa, xilofatni olgan bo'ladi. Ya'ni bu uzik ko'p muhim uzik bo'lgan. Kelinglar endi eng muhim hikoyatimizga. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu uzikni yib yurardilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qilganlardan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam joylarida olganlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xatamda, ya'ni uzikda olganlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu vafot qilganlardan keyin xilofatni Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu olganlar. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu vafot qilganlardan keyin Usmon radhiyallohu anhu ni qo'llarga bu uzik tegan, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uziklari Usmon radhiyallohu anhu olganlar, ya'ni xilofatni Usmon radhiyallohu anhu olganlar. Usmon radhiyallohu anhu ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kandilarki kirgin, senga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat berdilar. Jannatda u keyin senga bir fitna keladi deganlar. Keyin Usmon radhiyallohu anhu bu uzikda bo'lganlardan keyin bir kun emas bir kun Usmon radhiyallohu anhu shu quduqda oldiga kelib islab turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarini islab turib, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni islab turib qarab o'tirgandilar. Ya'ni ashu quduqga takya qilib o'ynab o'tirgandilar uziklarni o'ynatgan vaqtlarga, ya'ni bir xato bo'lib shu uzik qo'llardan tushib quduqning ichiga tushib ketgan. U keyin Usmon radhiyallohu anhu amr berganlarki, uzikni oqtaringlar deb. 3 kun oqtarishgan, topolishmagan. U keyin Usmon radhiyallohu anhu aytganlarki, xolos, oqtarishdi, to'xtatinglar. Agar munohada qilgan musallayn Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni sana aytgandilar. Keyin senga bir fitna bo'ladi deganlar. Shu uzik yo'qolgandan keyin Usmon radhiyallohu anhu zamonlarga bir fitna bo'lgan. Shu fitnaning ichiga Usmon radhiyallohu anhu shahid bo'lganlar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu zamondan Usmon radhiyallohu anhu ni fitnalarni, zamonlarni atib ketganlar. Subhanalloh azizlar, mana shu uzikni yo'qolishini ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam atgan ekanlar. Shu uzik yo'qolgandan keyin Usmon radhiyallohu anhu ga shu fitna Rasululloh sollallohu alayhi vasallam atgan fitnalari bo'lgan. Shu fitna sababdan Usmon radhiyallohu anhu vafot qilganlar. Shuning uchun bu quduqda otini uzik quduq deyishadi. Shundan keyin bu quduqda oti Bi'rul Xatam deyildi. Azizlar, quduqni joyini bunday alama qilib qo'yishibdi, bilish uchun, ya'ni bilish uchun alama qilib qo'yishibdi. Hali Masjid Quboni sahatiga kirib ketgan, ya'ni mashruga kirib ketgan. Hozir bu quduqda joyi yo'q, ya'ni shunday alama qilib qo'yishgan, joyi shit bo'lgani uchun alamani qilib qo'yishibdi. Masjid Quboga rosa yaqin azizlar, qaraylar. Taqriban bir 10 metrlik yo'l Masjid Quboga. U keyinali bog, mana bog. Mazza'at Mustafa degan bog. Ana shu bog bilan
masjid quboni o'ttasiga mana shu quduq quduq xatim au uzik quduq mana aytsam osha bilar mana shu quduq kelib bemalol kelib ko'rsalang bo'ladi inshaalloh bu video sizlarga manfaat bo'lgan inshaalloh qanday absomat qanday joy qissasi ko'p yaxshi ekan mashalloh ajoyib a mashalloh joyi ham juda ham chiroyli ekan aniq masjid quboni ro'parasida masjid qubo kelsalang kelib ziyorat qilsalang bo'ladi ya'ni mashalloh birinchi islomga qurilgan masjidni oldida ekan subhanalloh ya'ni rosa yaqin quboga rosa yaqin subhanalloh ya'ni nabiy sollallohu alayhi vasallamni xotirlari tushib ketgan qudug'i ya'ni tasavvur qilib ko'ringlar ya'ni juda boshqacha keyin azizlar subhanalloh madina munavvarani har bir qadami bir hikoyat azizlar ya'ni bu hikoyatni bilmasdan kelsalang befoyda madinaga azizlar ya'ni shu hikoyatlarni bilib shu joylarga kelsalang bu joyga gan bir sabablang bo'ladi shunda aytsam osha bilar shu joydan videomizni oxiriga eshitdik deyman agar bu video sizlarga yoqgan bo'lsa layk berasizlar kanalimizga obuna bo'lasizlar keyin aytsam osha bilar sizlarga katta rahmat deyman alhamdulillah kanalimiz kundan ko'ra ko'payib ketyapti sizlarga katta rahmat deyman bu kanal azizlar sizlar kanallar ya'ni sizlar ko'tara olasizlar sizlar ham chiqara olasizlar ya'ni bumiki intizom qilgan bu kanalga azizlar madina munavvarani yaxshi ko'rgan insonlar alhamdulillah shuncha yaxshi ko'rgan insonlar bor ekan bu videolar bu kanalimiz ya'ni bizi kanalimiz alhamdulillah tepa chiqib ketyapti rahmat sizlarga keyin azizlar biz sizlardan rijo qilamiz qandayki biz shu narsani videoga tushirganmiz agar birontalari yaxshilab tushungan bo'lsa imkoni bo'lsa boshqa odamlarga nashr qilinglar ya'ni boshqa odam savob siz aytganlar kimiki bitta narsani bitta odamga o'rgatsa shu fe'lni boshqa odamga aytsa shu ajrni san ham shu mislini olasan deb aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aziz o'sha bilar agar bu video sizlarga manfaat bo'lgan bo'lsa tushungan bo'lsalang boshqa insonga yaxshi ko'rgan insonlaringizga yuborasiz inshaalloh shunday aytsam o'sha bilar kelajak davom videomizda ko'rishganimizcha assalomu alaykum.